Guguslar bilan kapusta pokorechki tayyorlaymiz. Как раз hozir qilib qo'ysangiz, 6-7 gacha shundoq zo'r issiq taomimizning yoniga tuzlama bo'ladi. Karamlarimizni katta-katta qilib to'g'rab olamiz, chunki yeganda uni g'ichirlab, juda ham bir og'izga mayin bo'lib, приятный bo'lib turishi kerak. Bolgarskilarimizni o'rta salonka shaklida, sabzilarimizni qirg'ichdan, katta qirg'ichdan o'tkazib olganman. Bizga yana kerak bo'ladi. Bodring Bodringimizni ham ko'rasizlar, salonka shaklida nu qalinroq to'g'raganmiz. Shu ko'rib turgan masalliqlaringizga 200 ml qizib turgan yog' quyib yuboramiz. Biram qizib turgan bo'lishi kerak. Bitta ikkita zubchik chesnok, chesnokka davilkadan chiqarilgan qizil paprika rangi chiroyli chiqishi uchun va bu yerda bizda tabga ko'ra tuz, lavrovli list, aralash ziravor. Aralash ziravorning ichiga chesnochni priprava kiradi, murch kiradi. Yana tuz, sladkiy paprika. Bizga 2 osh qoshiq yo olmali yo xohlagan uksusingiz kerak bo'ladi. Qo'shib yuboramiz va yaxshilab aralashtiramiz. Kela qanaqa ishtaha ochar bo'lib chiqdi. Ustini strichlab, hech qatidan havo kirish kerak emas. 5-6 soatga xolodilnik qo'yib qo'yamiz. Lekin qancha ko'p tursa, masalan 2-3 kun, 1 haftagacha tursa, mazza qilib, yana ham mazalari o'ziga keladi. Bemalol bugun kechqurun yoki ertaga inningga payshanba kungacha oshlar bilan iste'mol qilsangiz bo'ladi. Voy qizlar, shuddan hidlari kelyapti. Qaraylar qanaqa appetitni bo'lganini. Bu bizda 3-4 soat turgan atak yana ko'proq tursa. Qizlar qaraylar qanaqa ishtaha ochar bo'lib chiqqanini. Prosta qilib ko'rishingiz kerak, mazasi gap bo'lishi mumkin emas.